Bugunning hikmati. Janoza marosimi o'tgandan keyin Sarvar boshini quyi solib otasini qadrdon do'stlari yoniga keldi. Mana otangni ham qo'yib keldik. Bu yog'iga bardam bo'l jiyan, dedi Mashrab do'stining o'g'liga. Ha, katta bo'lib qolding. Otangni o'rniga endi sen ro'zg'orni bo'yningga olishing kerak. Bu yog'iga otangni marakalari bor. 7-si, 20-si, 40-i degan ihsonlar bo'ladi. Shularni o'tkazish haqida o'ylashing kerak, dedi Berdiyor. Amaking to'g'ri aytibdi. Har payshanba kuni osh qilib ham ihsonlarni kanda qilmaslik kerak, deya Sarvarning yelkasiga qo'lini qo'ydi Mashrab. Endigina 13 yoshga qadam qo'ygan Sarvar otasining do'stlari aytgan bu so'zlarni aniq tushunmagan bo'lsa-da, oldinda ko'p ishlar qilishi kerakligini o'ylab bosh qotdi. Do'stlarining bu gaplaridan Said chidab tura olmadi. Aytayotganlaring dinimizda bormi, Mashrab? Dedi u jahl bilan. Hoy, nima deyapsan? Bu marakalar bormi, yo'qmi bilmayman. Isimizni tanigandan beri shunday bo'lib kelgan. Bu balki qadriyatdir yoki odatdir, lekin ota-bobolarimiz shunday ihsonlar qilishgan. Bu ham savob bo'lar, dedi Mashrab. Yetimning ihsonni yeyish savob degan? Tasavvur qil. Sen olamdan o'tib qolding. Biz seni o'g'lingga shunday gapirib, ihson berishi kerakligini aytsak, qanday bo'lardi? Bir o'ylab ko'r. Sarvar hali voyaga yetmagan-ku. Undan nimalarni talab qilyapsan? Dedi Said. Mashrab o'ylanib qoldi. Berdiyor esa Sarvarning yoniga borib boshini siladi. Biroz xijolatli ohangda, biz adashibmiz bolam. Ro'zg'ordami yo boshqa narsada biror yordam kerak bo'lsa, tortinmasdan bizga ayt. Otangni do'stlarimiz har doim yordamga tayyormiz, dedi u. Bugunning hikmati.